Oo, mana do'stlar, bugun sara bo'lib ketsamizda Janob Rasul akamiz mehmon. Boshqacha bo'ldi bu gap. Mana aka, mana qo'yib yuborasiz, sizni qarayman. Mana akam kutib turibdi pitsa kelishini. Gap yo'q, peperoni. Aka, shu men salat yeb ketib qolsam kerak deb o'ylovdim. Qo'yni salat yeb ketmaydi. Rahmat, do'stlar. Bu aristokrat pitsa. Bu pitsa nega qimmat chiqdi? Jahon o'zi xizmat qilib turibdi. O'shaning uchun 100 dollar yoki 200 dollar bo'lib ketdi bu yerda. Yo'q, otasidan pul olsa uyatdi endi. 2 million bersiz bo'ldi deng. Agar 100 dollar olsang, keyin xizmatga chaqirsa menga keladi. Mana otam sari bo'la pitsa ismi. Bu eng ko'p sotiladigan pitsalar sizga olib keldim hozir. Eng yana bo'ladi. Hadavoy. Ha, hadavoy. Buni bermayman. Bu yoq almashtirib. Bu pepperoni. Mana sizga aytaman, qarang. Nomeraning mami? Bu har? Mani ikkinchi o'rinda, mani uchinchi o'rinda. Endi eng hitti mana shu sotiladi-ku. Ha, bo'ldi, ular meni ko'raman. Ha, hammasini tepib qo'ying, keyin fikringizni aytasiz. Do'stlar, Janob Rasul akamiz mehmon. Oxirgi fikrlarni ham sizlar bilan o'rtoqlashamiz.